uyqu bilmay ishlaysiz har on. Ey xalqimning madadkorlari, boshlaringiz bo'lsin-da omon, o'zbegimning shifokorlari. Siz ayovsiz jangga kirdingiz, ilmlardan navkar tuzdingiz, g'alabani qalbga tugdingiz, o'zbegimning shifokorlari. Bemorlarga qalqon bo'lasiz, ichida qayg'u yuzda kelasiz, sinovlarga bardosh berasiz, o'zbegimning shifokorlari. Kunni tunga, tunni tonga ulab xizmat qilar insonga. Jonim fido der O'zbekistonga, o'zbegimning shifokorlari. Toshkent tibbiyot akademiyasi Urganch filiali, Yoshlar ittifoqi boshlang'ich tashkiloti xalqaro shifokorlar kuni munosabati bilan barcha shifokorlarni tabriklaymiz.